بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اغفر ورحم أنت الأعز الأكرم آمين يا رب العالمين أما بعد assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bugun yigirma uchinchi safar ming to'rt yuz qirq uchinchi hijriy yil ulug' juma kuni siz azizlarga va sizlar orqali butun oila ahallaringizga muborak bo'lsin va bugungi juma kuni bilan birgalikda mamlakatimizda ustozlar va murabbiylar kuni ham barcha ustozlarga murabbiylarga muborak bo'lsin har bir ota ona oilasida farzandiga ustoz bo'ladi ham murabbiy bo'ladi har bir ota ona har bir ustoz o'z shogirdiga murabbiy bo'ladi muallim bo'ladi ustoz bo'ladi demak bugungi bayram aslida har bir ota onalarga ham har bir ustoz va murabbiylarga ham har bir ilmni qadrlagan har bir odamlarga yaxshilik ulashgan odamlarga yaxshi yo'l ko'rsatgan yaxshilikka ilingan har bir mo'min musulmonning bayrami ekan robbul alamin o'zi muborak qilsin bo'lib ham o'zbekistonimizda oxirgi mana yillarda ustozlarning ta'lim ahillarning e'tiborini kuchaytirish ularning maoshlarini oshirish haqida harakatlar ketyapti u yaqin kunlarda davlat rahbarining bir ma'ruzasida eshitdik maktabou o'qituvchilarini uç, oyligini ming dollarga chiqarmaguncha qo'ymayman degan gaplarini eshitdik inshaalloh chiqsin ming dollarga undan ham nariga chiqsin aslida o'qituvchilar uchun ming dollar ham hech narsa emas undan ham ko'paysin qancha ko'p bersa ustozlarga shuncha yaxshi jamiyatning eng e, yaxshi yashaydigan tabaqasi bu ziyolilar ustozlar o'qituvchilar bo'ladigan bo'lsa demak o'sha jamiyat eng yetishgan jamiyat bo'ladi ustozlarni tabriklash ularni qadrini bayon qilish borasida rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadis shariflari nihoyatda o'rinli bo'lgan ekan rosa joyiga tushgan ekan imom termiziy أبو إمامه الباهلي رضي الله عنه دا رواية أدلر: قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في جحرها وحتى الحوت في بعض الروايات في بعض المتن في البحر لا يصلون على معلم الناس الخير albatta alloh taolo farishtalar osmonlar va yerdagi zotlar osmonlar a yerdagi zotlar hatto inidagi chumollar va suvdagi baliqlar ham odamlarga yaxshilikni o'rgatuvchi kishilarga rahmat yo'llaydi va istig'for aytadi bu hadis joyiga tushganligini tushgan çükkan deganligimiz sababi ustozlarga hech kim qolmabdiki har bir toifadan ustozlarga istig'for aytar ekan rahmatlar aytar ekan duolar qilar ekan alloh subhana va taolo farishtalar osmonlar va yerdagi zotlar hammasi jinlar ham kiradi insonlar hatto inidagi chumollar deyishda murod hasharot olami hammasi faqat chumolni o'zi emas bu yerda ان حتى النملة في جحرها هذه الشتمروت وتن حشرات علامة حتى الحوت في البحر دمرت مرت اسه بتن بالغار سو حيواناته سو عالميدج حيوانات همسه استاذل رحمت الله واستغفر ايركان رواه امام مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم rasululloh sollollohu alayhi vasallam va barcha payg'ambarlar ustoz bo'lib kelganlar bilasizlar kitobning o'zi hech qachon kifoya qilmaydi yetarli emas agar kitobning o'zi bo'lib ustozlar shart bo'lmaganda edi to'rttagina ilohiy kalom hisoblanmish kitoblar tushib yuz yigirma to'rt ming payg'ambar tushmagan bo'lardi ya'ni to'rtta katta ilohiy kitob qolganlari sahifalar bo'lgan ammo yuz yigirma to'rt ming payg'ambar har bir payg'ambar ustoz bo'lib kelgan o'z qavmining ustozi bo'lib kelgan o'z qavmini yaxshilikka yo'llovchi bo'lib kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam esa butun payg'ambarlarni xotami bo'ldi qiyomatgacha boshqa payg'ambar chiqmaydi payg'ambarimiz hamma xalqlarning hamma millatlarning insu jinning payg'ambari oxir zamon payg'ambari bo'lib keldilar ya'ni ustozi bo'lib keldilar kimning ustozi kitob bo'lsa faqat g'olaba xotauu xotahu savabahu deydi ulamolar kimning ustozi faqat kitob bo'lsa uning to'g'risida noto'g'risi ko'p bo'ladi degan faqat kitob ustoz bo'lsa ya'ni kitob o'zining o'rnini bosadi hech qachon ustozni o'rnini bosolmaydi kitobdan o'qib mulla bo'lganlar har doim to'g'risidan ko'ra noto'g'risi ko'p bo'lgan albatta ustoz bo'lish kerak abdulloh ibn muborak rahimaulloh bu kishini yaxshi bilasizlar o'zimizda bu mariydan bo'lgan marifdan abdulloh ibn muborak al marvaziy ham faqih ham muhaddis ham mujohid bo'lganlar ham savdogar fiqda abu hanifa rahimaullohning shogirdlaridan bo'lganlar imom abu hanifa rahimaullohning mazhablari hanafiy mazhabi bilasizlar bir kishi tomonidan tuzilmagan bu mazhab abu hanifaning barcha shogirdlarini orasida mashirat bilan hosil bo'lgan mazhabdir abu hanifa imom rohimahulloh sakkiz mingdan oshiq talabasi bo'lgan lekin u kishini o'zlarining gaplari bor biz o'ttiz olti kishimiz deganlar shogirdlarni qaysi shogirdlarini mushtahid bo'lgan darajasidagi shogirdlarni aytganlar biz o'ttiz olti kishimiz deganlar shularning to'qqiztasi muftiylardir qolganlari qoziylardir ikkitasi esa muftiyga ham qoziga ham dars beradiganlardir deb imom abu yusuf bilan imom zufarni aytganlar abdulloh ibn muborak rahimulloh mana shu o'ttiz oltitani ichida bo'lganlar hanafiy mazhabini kuchaytirgan tarqatgan rivojlantirgan mana shu o'ttiz oltita shaxs abu hanifa boshliq barcha ulamolar bu o'ttiz oltitani ichidagilarning shogirdlaridan e, mazhab boshilar chiqib kelgan masalan imom shofiy rahimaulloh imom muhammad ibn hasan shayboniyning shogirdlari bo'lganlar imom muhammad ibn hasan shayboniy abu hanifaning kichkina shogirdlari bo'lganlar imom ahmad ibn hambal imom shofiiyning shogirdlari bo'lganlar abdulloh ibn muborak aytadilarki agar san'atlar bo'lmaganda edi xohlagan odam xohlagan gapini gapirgan bo'lardi deganlar san'at san'at bu matnni tashigan rijollar insonlar shaxslar hadis haqida aytganmiz hadis san'atdan va matndan iborat bo'ladi matn payg'ambar alayhissalomning gaplari san'at o'sha gapni o'sha hadisni tashigan shaxslar ya'ni rasulullohdan eshitib undan keyin eshitgan undan keyin eshitgan zotlar ana yani, shu san'at deyiladi dinimizda har bir amalning san'ati bor shuning uchun bu din doim ustun shuning uchun bu doim bu din doim g'olib bo'lgan sababi hech bir ilm bu dinda osmondan olinmagan faqat havodan gapirilmagan faqatgina san'at bilan kelgan asos bilan kelgan asos bilan kelgan yani, ana shu san'at ustozlar degan har bir san'atdagi shaxs ustoz bo'ladi hadisning san'atida ham fihning san'atida ham tafsirning yoki usulning hammasini san'atida shaxslar ustozlar bo'ladi ibn muborakning gaplarini tushunsak san'at bo'lmaganda edi hamma xohlagan gapini gapirgan bo'lar deganlari san'ati bor odam ustozi bor odam gapirsin degani ustozdan o'rganib fataha olgan deydi bizda toshkent tilida pataha olgan deyiladi ya'ni ruxsat olgan ijoza olgan odamgina o'zini ilmini tarqatsin dars bersin İca, san'atdan ijoza olgan odamgina muallim bo'lsin ustoz bo'lsin ustozi bo'lmasa birodarlar ustoz yo'q joyda shayton kelib o'tirib olar ekan men ustozman deb bir xil odamlar faqat kitobni o'zidan foydalanib ustoz qolmagandan keyin o'qib o'qib shayton shunday ozdirar ekanki shayton hamma joyda keladi yo'ldan ozdirish uchun shaytonga tosh otayotgan hojilarni shayton hovliqtiradi bilasizlarmi shaytonga tosh otayotganda ketayotgan jamarotda men o'zim shohid bo'lganman jamarotda endi yo'l odam oqadi bir yo'ldan boshqa yo'ldan qaytadi o'sha mahal o'zi charchagan bo'lasiz odam yugurgisi keladi odam ko'p yurib bo'lmaydi o'zi lekin yugurgingiz keladi bu shaytonni ishi bo'ladi sizni ko'tarveradi qizdirveradi borib tosh otiladigan joyda jazavaga tushiradi shaytonga tosh otyapman deb jahli chiqib qizishib so'kinib tosh qolmasa oyog'idagi tapichkasini ham otib oldidagi hojilarni boshiga tosh tegib bu shaytonni ishi bo'ladi o'sha joyda shayton o'zini o'ziga tosh otadiganlarni hatto vasvasa qiladi hamma joyda ustoz bo'lmasa shayton kelib o'tirib oladi endi kitobdan ko'rib faqat ustozi yo'q borib o'qib o'qib yoki gapirib gapirib o'zini tengi yo'q deb hisoblab qoladi men deydi faqat odam ilmi qancha oz bo'lsa yoki ustoz bo'lmasa o'zini olim deb e'lon qiladi mana kim men olimman desa u johildir olim odam ko'p kitob o'qiydigan odam o'qigani sayin ilmi ozligini bilib boradi va gapi kamayib boradi gapirishga qo'rqib boradi oxiri u o'qigani sayin inson qo'rquvi ko'payib boradi o'qigan sayin hech narsa bilmasligini gapirishga haqqi yo'qligini bilib boradi rosa o'qigan odamlar kam gap bo'lib qoladi billaringiz biz o'tgan jumada aytguvdik oldingi jumadamidi abdulloh ibn masud roziyallohu anhuning gaplarini har bir berilgan savolga javobni berishga tayyor turgan odam javob beradigan odam har bir so'ragan so'ramasa ham javob beradigan odam jinni deganlar so'ramasa ham javob beryotadi hamma narsaga aralashadi hamma narsaga aralashadi so'ramasa javob beradi u odam la majnun deganlar ibn umar roziyallohu anhu oltmish yil muftiy bo'lganlar oltmish yil fatvo bergan odamlar bu kishini gaplarini ham aytdik o'nta savol so'ralsa bittasiga javob berardi to'qqiztasiga sukut saqlardi u kishi ustoz bo'lishi kerak ustozi yo'q odamning to'g'risidan ko'ra noto'g'risi ko'p bo'ladi deydi ulamolar payg'ambarlar hammalari demak ustoz bo'lib kelganlar payg'ambar alayhissalom ustozlarning ustozi bo'lganlar muoviya ibn hakam roziyallohu anhu aytganlar sahobiy rasulullohdan ko'ra ortiq muallimni ko'rmadim u kishigacha va u kishidan keyin ham u zotday tengi yo'q muallimni ko'rmadim deganlar mana endi u zot ikki olamning ustozi insu jinning ustozi bo'lgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytyaptilarki alloh taolo meni odamlarni qiyinchilikka soladigan va ularning adashishini xohlovchi qilib emas balki muallim va oson qiluvchi qilib yubordi debdilar imom muslim rivoyati alloh taolo meni muallim qilib yubordi odamlarga qulaylik tug'dirish odamlarga oson qiluvchi qilib yubordi odamlarni boshini ortadigan odamlarni adashtiradigan odamlarni qiyinchilikka soladigan qilib emas deganlar muallimning ustozning vazifasi jaholat zulmatidan insonlarni hidoyat nuriga yorug'likka olib chiqish agar ko'rsangizki bir ustoz hammani boshini ortib yotsa odamlarni qaytaga yorug'likdan qorong'ulikka tiqib yotsa u ustoz bo'lmaydi u shayton bo'ladi ustozning haqiqiy sifati odamlarga yengillik tug'diradi yo'l ko'rsatadi mashaqqatdan unga ularga yo'l ko'rsatadi yengillik yo'lini ko'rsatadi yosh avlod muallimlar oldida omonatdirlar chunki olimlar o'zlaridagi ilm bilan hosil bo'lgan farosatlarini farosatlarini nimaga ishlatadilar xalqning boshiga keladigan xatarlarni oldindan ko'ra bilib xalqni ogohlantirish uchun ishlatadilar ilm evaziga ularda firosat hosil bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi e, abu said al hudriy orqali keltirilgan bu hadis aytdilar ittaqu firosat mo'minning farosatdan qo'rqinglar chunki allohni nuri bilan ko'radi bu hadisdagi mo'minda murod ahli ilm kishi bo'ladi ya'ni alloh taolo kimga farosatni bergan bo'lsa u farosatdan manfaat hosil bo'lishi kerak farosatning naqadar ne buyuk ne'mat ekanligini bilish uchun befarosat bi bilan besh daqiqa o'tiring bilib olasiz befarosat bi odamni bir og'iz gapini eshiting farosatning naqadar ulug' amal ekanligini bilib olasiz hazati umar roziyallohu anhuning imomul mutafarrisin degan sifatlari bo'lgan ya'ni ahli farosat imomi farosatlar shayxi degan nomlari bo'lgan hazrat umar ibn xattob roziyallohu anhuni farosatda tanilgan olimlar o'tgan shulardan bittasi qozi shurayx ibn horis rohimahulloh qozi shurayx buyuk tobeinlardan hazrat ali roziyallohu anhu qozi shurayx haqida aytgan ekanlar bu shurayx arablarning qozilarni qozisi degan ekanlar mana shu şu, shurayx muoya ibn iyoslar bular farosati ko'pligi bilan mashhur bo'lgan aytadilar rivoyat qilinadi qozi shurayx hazrat ali bilan o'tirganlarida ali xalifa edilar unda bir ayol kelib eri haqida gapira boshladi ya amir al mo'minin xalifani qabul vaqtiga qabul soatiga bir ayol kirdi ey mo'minlar amiri mening erim dedi kunduzlari soim kechalari qoyim men erimdan shikoyat qilishga qo'rqaman allohdan chunki u toat ahli dedi hazrat ali esa ering qanday yaxshi er ekan ekana dedi u ayol yana shu gapni takrorladi hazrat ali yana ering yaxshi er ekanda desilar qozi shiroy ya amir al mo'minin bu xotin teskari gapni gapiryapti bu ayol eridan shikoyat qilyapti eri bunga qaramas ekan kechasi to'shakda hijron qilgan ekan shuni aytmoqchi dedilar hazrat ali uni erini chaqirtirib kelib so'rasa eri tan oladi haqiqatdan ayol bilan to'shagini hijron qilganligini ayol to'g'ridan to'g'ri kelib shu qadar farosatliki to'g'ridan to'g'ri kelib erim men bilan yotmayapti deb aytishga hayo qilishgan hozir endi farqi yo'q eri yotibversa ham eri erini yomonlash uchun erini impotentga chiqarib qo'yadi alamini olish uchun uni uni yomonotlik qilish uchun u mahalda ayollar erim men bilan yotmayapti degan gapni qarang qanday gap bilan tushuntirishyapti şey kunduzlari soyim kechalari qoyim doim kunduzi soim kechasi qoyim bo'lgan odam ayolga qaramaydida qachon qaraydi qaramaydi qozi shurayh farosatlar bilan buni tushunib hazrat alini ogohlantiryaptilar imom shabiy aytadilar qozi shurayhning yonida o'tiruvdim bir ayol yig'lab keldi erini yomonlab erni shunday yig'lab turib gapiryapti yomonlayapti imom shabiy aytadilarki men aytdim qozi hazratlari bu ayolni eri rosa bunga zulm qilganga o'xshaydi buni yig'lashini qarang a desam qozi chiroyi menga qarab taqsir hazrati yusufning akalari ham hammasi yaqub alayhissalomni oldiga otalarini oldiga yig'lab borishgan edi har bir yig'lagan haq bo'lavermaydi deb tushuntirib qo'ydilar deydi shunday ulug' zotlar bo'lgan فراسات لابلان دايم أجل الترقان فراسات الأربلن دايم تاني للترقان إمام أحمد بن حنبل مسند لردة عبادة بن صامت رضي الله عنه كيلتر كلتر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس من أمتي لم يجل كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقه kattalarimizni hurmat qilmagan yoshlarimizga rahm qilmagan shafqat qilmagan olimlarimizni haqqini bilmagan odam bizdan emas degan ekanlar payg'ambar alayhissalom ya'ni yosh urug'larni hurmatlash bu allohni hurmatlash deyiladi boshqa hadisda yoshlarga shafqat ko'rsatish hadis bilan buyurilgan olimning haqqini bilish ham hadisda sobit bo'lgan ekan ya'ni payg'ambar alayhissalom mening ummatim emas degan tahqir ma'nosida ya'ni qo'rqituv ma'nosida aytyaptilar kattalarni hurmat qilmaydigan yoshlarga shafqat qilmaydigan olimni olim deb bilmaydiganlar mening ummatim emas dedilar ya'ni bu illatlardan qutulish haqida ko'rsatma beryaptilar imom ibn muflih rahimaulloh bu hadislarni keltirib sharhida shunday matn yozadilar

اتفقوا على إيجاب توقير أهل القرآن والإسلام والنبي صلى الله عليه وسلم وكذلك الخليفة والفاضل والعالم أهل القرآن ده هرمت قليش واجب ليه مسلمان كشنهم، على عليه السلام، خدشن خليفانهم، أهل فاضل كشنهم، عالم كشنهم هرمت ليش واجب ليجا هم اتفاقين وذكر بعض الشافعية في كتابه فاتحة العلم شافي لردن بعض برعالم لرزلرني فاتحة العلم ده شن ده أن حقه آكد من حق الوالد أستاذنين حق بعض أورن لرد أتنين حق هم تاكت لراب ولده لأنه سبب لتحصيل الحياة الأبدية أستاذ أبدي حياتنين خاصل بلشوشن سببتر Yani ustoz to'g'ri yo'lni ko'rsatib shogirdi najot topsa oxiratda abadiy hayotni topadiahay ota esa foniy dunyoning hayotini hosil qilib bo'lishi uchun sabab bo'ladi shuning uchun ustozning itoati vojibdir va tahrumu muxolafatuhu ustozga xilof qilish esa harom bo'ladi

shofiiyning shogirdlari robiy ibn sulaymon esa allohga qasamki shofiiyning huzurida menga qarab turganlarida u kishini haybatdan tortinib hatto suv ichishga ham jurat qilmaganman ustoz menga qarab turganlarida haybatidan qo'rqib hatto suv ichishga ham jurat qilmaganman ba'zi salaflar aytibdilar ilmga yetilmaydi undan manfaat olinmaydi illo ilmni va ustozni ulug'lash bilangina yetiladi shunaqa ya'ni buni boshqa variantda gapirganmiz ilm nur bo'lsa ustozning qalbida shogirdga u nurning o'tishi uchun shogird ustozni yaxshi ko'rishi kerak ulug'lashi kerak tavqid deydi hurmatni joyiga qo'yish kerak ana yani shundagina ilm unga o'tadi hikoya qilishlaricha xalifa horun ar rashid o'g'illaridan birini imom asmaiyga shogirdlarga bergan ekanlar bir kuni qarasalar imomi asmaiy tahorat qilyaptilar oyoqlarini yuvyaptilar o'zlari o'g'illari halifani o'g'li suv quyib turibdi shunda xalifa kelib imom asmaiyga qattiqroq gapirgan ekanlar nima deb o'ylaysiz nima deb gapirgan bo'lishi mumkine barakalla keyingi jumada siz marza qilasiz inshaalloh <laughs> yetishib qolibsizku to'ppa to'g'ri aytbdilarki hazrat men o'g'limni sizga ilm berishligingiz va odob berishligingiz uchun yuborgandim nima uchun unga bir qo'li bilan suv qo'yib ikkinchi qo'l bilan oyog'ingizni yuvishiga amr qilmaysiz deb gapirgan ekan xalifa o'g'li borasida qarang qanday qattiq turganlar ya'ni horun ar rashid imom asmaiga shunday deyapti nima uchun talab qilmaysiz o'g'limdan bir qo'l bilan suv quysin bir qo'l bilan oyog'ingizni yuvsin otalar farzandlariga bir narsaga ega bo'lish uchun albatta ba'zi bir narsalardan voz kechiladi kerak bo'lsa o'sha bolaning mehrining lazzatidan voz kechilsa kechiladiki ammo o'g'ilga yoki qizga ta'lim berish kerak umar ibn abdulaziz rahimaulloh bu kishi haqida shamsiddin zahabiyning siyara nubalasiga yozilgan tahzibdi o'qib oh, qoldim ikki yil besh oy hukm surganlar ikki yil besh oyda hamma yoqni boy qilib tashlagan zot adolatga to'ldirgan zot zulmga chek qo'ygan zot qirq bir yoshda edilar shahid bo'lganlarida zaharlanib o'limlari oldida bemor bo'lyotganlarida vazirlari butun ulamolar tomonidan taklif bo'lgan ekan bu kishiga umar ibn abuazizga hazrat izn bering sizni madina munovvaraga olib boraylik izn bering sizni rasululloh sollallohu alayhi vasallam va ve ikki sohiblarni yoniga to'rtinchilari bo'lib dafn qilaylik deyishgan ekan bu taklif hech kim bir tarixda tushmagan ammo umar ibn abdulazizga bu taklif bo'lgan azbaroyi adolati ikkinchi umar nomini olishligiga loyiq sifatlari bo'lgani uchun qanday go'zal bir taklif solihlarning atrofiga ko'rgan bo'lsangiz nima uchun aziz avliyolarning maqbaralarini atrofida qabriston bo'ladi doim chunki solihlarning tirigiyu o'ligining oltida manfaat bor tirigiyu o'ligining oltita manfaat bor solihlarni yonida yurib inson tugul hayvon izzat topgan kaf egalarini yonida qitmir degan it yurdi it yurdi it u bir jonivor mukallaf emas solihlar bilan birga yurdi kaf egalarini ismi qur'onda kelmaydi ammo qitmir ismi qur'onda kelgan o'sha şey, itni ismi qur'onda keladi egalarni ismi emas hattoki solihlarni yonida yurib sharaf topdi bir it u it qiyomat kuni jannatga jannatning mahluqi bo'lib aylantirib kirgiziladi deyiladi tafsirlarda solihlarni yonida yurgani uchun endi solihlarning vafot bo'lgandan keyin ham yoniga dafn qilinib manfaatda umidvorlik bo'ladi doim shuning uchun aziz avliyo kishi qo'yilgan joyga atrofiga tezda mo'min musulmonlar dafn qilinib qabriston hosil bo'ladi bir solih nechta odamni shafoat qiladi deb umid qilishadi bir solih nechta odamni shafoat qiladi deb umid qilishadi solihlar bilan birga yurgan odam mana shokirjon birodarimiz hali men o'qimagan narsani oже aytib beryaptilar yonimizda yurib bunaqa darajani topyaptilar ahli ilmlar bilan birga yurib umar ibn abdulaziz roziyallohu anhuni shu taklifga loyiq deb bilishgan edi odamlar to'rtinchilar bu dafn qilinish rasulullohni ya ammo umar ibn abdulaziz nima dedilar vallohi dedilar allohga qasamki bu taklifga rozi bo'lishga o'zimni haqlik qalbimdan haqlik sanaganimdan ko'ra loyiq deb bilganimdan ko'ra do'zaxning olovida kuyganim men uchun yaxshiroqdir deganlar ya'ni bu kishi o'zlarini naqadar kamtar olyaptilar ya'ni meni shu ulug' zotlarni yoniga dafn qilinishga loyiqmanmi degan ma'noda vaallohi o'zimni shu darajaga loyiq ko'rganimdan ko'ra qalbimda bo'lsa ham tilimga aytmadim hali deyapti qalbimda bo'lsa ham loyiq ko'rganimdan ko'ra do'zaxda kuyganim men uchun yaxshiroqdir deganlar bu haddini bilish degani ana shu darajaga yetgan umar ibn abdulazizni yetkazgan otalari bo'lgan amir abdulaziz umaviylardan o'g'li umarni yoshligida madina munavvariga yuboradi o'zlari boshqa uzoqroq joyda bir viloyatning amiri bo'lgan madina munavvarada solih ibn kayson tovus ibn kayson degan tobeinlar bor edi solih ibn kaysonni huzurida qo'llarida umarni o'qitganlar tarbiya qilganlar qattiq turganlar amir bo'lib bolasini ekalatib qo'ymaganlar bir kuni ustozdan xat keladi soli ibni kaysondan amir abulazizga o'g'lingiz darsga kech qolyapti nimaga kech qolding desak soch taraydigan xodima ayol sochimni kech tarayapti deb bahona qilyapti dedi ya'ni amirning bolasi sharoitini qilib bergan komfort qilib bergan shunda xos odamni tayinlab yuboradi amir abdulaziz madina munavvaraga o'qday uchasan umarni topasan oyog'ingni ostiga bosasan hech kimga hech narsa demay sochini qirib olib orqangga qaytasan deydi haligi xos odam vazifani astoydil bajaradi hech kimga hech narsa demasdan umarni topib sochini qirib orqaga qaytib ketadi mana shunday qattiq turish evaziga umar ibn abdul aziz ikkinchi umari soniy ikkinchi umar nomini olishga yaraydigan zot bo'lib yetishib chiqqan ya'ni bular hammasi ustoz va ta'lim murabbiyning tarbiyasi va boshqasi evaziga hosil bo'lgan narsalar insonda axloq ikki xil bo'lar ekan fitriy va kasbiy fitriyda ota onani o'rni bor ota onani ustozligi o'rni bor ota onadan o'tadi kasbiyda ustozning tarbiyasi evaziga o'tadi bog'chada hosil bo'ladi maktabda hosil bo'ladi qolgani litseyda texnikumda undan keyin institutda universitetda undan keyin aspiranturada bo'lardi oldin hozir magistratura undan keyin doktorantura undan keyin akademiya u yog' keyin bu yoqa ketadi ya'ni shu inson hayot davomida tarbiyasi ko'payib rivojlanib boraveradi va oxiriga yetganda inson dono bir insonga aylanadi zamonaviy tilda uni akademik deyishadi bizlar aytamizki uni dono nimani evaziga dono bo'ldi yillarning tarbiyasi evaziga tajribalar evaziga dono bo'ldi tajriba hamma vaqt qimmatbaho bo'ladi ilmiy tajriba bo'lsin hayotiy tajriba bo'lsin mana er xotinlar urushib yotibdiya er xotinlarga tushuntirish kerak oiladagi janjallari bor to'polonlari bor oiladagi janjalga er xotinlar musibat sifatida qaramasin balkim o'sha şey, janjallar aslida er xotinni bir biriga yaqin qiladigan narsa er xotin orasidagi janjallar bo'ladi yillar davomida janjallar tushunmovchilik davomidi evaziga er xotin bir birini tushunib boradi oxiri bir biriga yaqin bo'lib ketadi oxiri urushmaydigan bo'lib ketadi lekin ungacha ularga tajriba lozim bo'ladi ilmiy tajribalar ham xuddi shunday talabalar madrasani bitirib so'ngra mahatni bitirib kelib masjidlarda ishlashadi tajriba hosil bo'ladi uning o'zi bir ilm bo'ladi xalqning o'zi kerak bo'lsa ustoz imom xalqqa imom lekin xalq imom uchun ustoz bo'ladi bir birini tarbiyalab yurishadi hayoti evaziga tajriba evaziga inson olimlik darajasiga yetadi biz ham birodarlar mana bir necha oydan beri kecha sirdaryo viloyatini aylanib chiqib bir necha oydan beri butun respublika hamma viloyatlarga borib chiqildi judayam ishimiz salmoqli bo'ldi alhamdulillah xalqimizning diniy diyonati ilmiy saviyasi haqida o'zimiz shu oila ichida guvoh bo'lib keldik har bir viloyat musulmonlari nomidan alhamdulillah juda katta o'zgarish viloyatlarda chekka chekka joylarda ham odamlarning ixlosi endi ixlosmand odamlar haqida gapiryapman odamlarning diyonati ilmi saviyasi juda xursand qiladigan darajada internetlar bor internetning foydali tomonlari evaziga xalqimiz hammasi bu saytlar orqali o'qib eshitib ma'lumotlar hosil bo'lib ixloslari ortmoqda alhamdulillah juda yam quvonib keldik endi bu yaxshi rezonans bergani uchun hisobotlar natijalar yaxshi chiqqani uchun hozir rahbariyat ko'rib chiqyapti endi bu targ'ibot guruhi rossiya va koreyaga ketishga tayyorgarlik ko'rilyapti borib o'sha joydagi million millionlab ishlayotgan vatandoshlarimizga sof dinni da'vat qilish keragi ham o'sha yoqda o'zi aslida sababi musulmon odam hamma joyda musulmon bo'ladi birodarlar rossiyada ham koreyada ham musulmon baribir qalbida diniy ehtiyoji bor uni ming dindan uzoqman deb o'ylagan taqdirda ham qalbida uni uz ehtiyoj qismi bor o'sha ehtiyojini qondirish uchun nima qiladi u yerda o'zbek masjidi yo'q o'zbek imomi yo'q internetni kovlaydi o'zbek zabon domlalarni ma'ruzasini eshitadi to'zoqqa tushadi chegaradan kelayotganda bir vaqtlar eshitgan narsasi telefondan chiqib qoladi buzg'unchi g'oyalar buzg'unchi ma'ruzalar yoki haqiqatda ta'sirga tushyapti ana shu narsalarni ham oldi olinadi inshaalloh karim bu agar targ'ibot guruhi borib ular bilan muntazam shug'ullanib turilsa muntazam ma'ruza qilib turilsa mana sizlar bilan juma kuni yarim soat ma'ruza qilamiz o'ttiz besh minut qirq minut ko'pdak tuyuladi lekin viloyatlarga borib bir yarim soatgacha ikki soatgacha ham ma'ruza bo'lyapti savol javob bo'lyapti ammo odamlar zerikmayapti bir miq etmaydi o'tiradi yosh keksa otaxonlar ham o'tirib eshityapti savol beryapti qiziqyapti alhamdulillah imomlarimizning demak xizmatlari da'vatlari besamar ketmayapti ekan hammasi samarali hammasi chiroyli bo'lyapti yana ham yaxshi bo'ladi duo so'raganlar bor ekan jumla bemorlar qatorida odiljon ukamiz dardlarga shifo soryapti faxriddin usta üste, va ustalar duo so'raganlar masjidimizga xizmat qilayotganlar tahoratxona qog'ozlarini olib berayotganlar alloh ulardan rozi bo'lsin baraka topsinlar juda katta ish bu har kuni qancha qog'oz ketadi bir oddiy misol ko'zga ko'rinmas balkim lekin muntazam unga qunt qilib erinmasdan qizg'onmasdan pul sarflab qog'oz yetkazib berish uchun ancha katta ixlos kerak ana shunday muxlis ukalarimiz duolaringizni olmoqchilar ravshan aka duo so'raganlar biz e, mehrob uz sayti asosida mehrob uz sahifasi asosida mehrob himmati xayriya jamoasini hayriya yo'lini hayriya hisobini ochib tuzdik birodarlar mehrob himmat nomlanadi uning hisob raqamlari bor mana mehrob alohida sayt ham ochildi mehrob himmati deb Uh, lekin bizning bu xayriya yo'nalishimiz ko'proq asosan ahli ilmlarga qaratilgan bo'ladi muhtoj ahli ilmlarga uyi yo'q imomlar bor yoki uyi yo'q muazzinlar bor uyi yo'q noiblar bo'ladi yoki kasali bor ahli ilmlar bor yoki kontrakt to'lanmayotgan domlalar ko'p va boshqa başka boshqalar asosan chunki hamma haydiy guruhlari alhamdulillah xalqimiz ichidagi muhtoj miskin faqir kambag'allarga tovib yetkazishyapti birorta bir xayriya jamoasi alohida qaratilmaganki aynan ahli ilmlarda ham bor bunday muhtojlar birortasi shuning uchun biz merob himmatni asosan ahli ilmlarning ehtiyojiniga yo'naltirilgan deb niyat qilib turibmiz inshaalloh karim bunga befarq bo'lmaysizlar hamma o'zini hissasini qo'shsa shaffof bo'ladi hammasi ta'minlanadi munosib joylarga yetkazib muhtoj odamlarga kasalmi mu, uyi yo'qmi yoki boshqami kontraktmi nima bo'lsa ham inshaalloh karim savobi ulug' bo'ladi biz keyingi juma yana bu to'g'risida batafsil ma'lumot beramiz mehrob uzda ham bu haqida ma'lumotlar beriladi hisob raqamlari ko'rsatiladi e, niyat qilganlar ertaga bunga bo'limlarni ochib qo'yamiz ramazon kelyapti inshaalloh yaqinlashganda zakot uchun alohida hisob raqam sadaqai fitrga alohida hisob raqam ehsonlarga alohida hisob raqam bo'ladi va inshaalloh karim harakat qilamizki odamlarning zakoti boshqa sadaqalar bilan aralashib ketmasin hamma joyiga tushsin hammasi egalarga borsin degan niyatlarda bu ishimizda ko'maklashasizlar degan umid qilamiz chunki alloh taolo qur'onda yaxshilikka va taqvoga hamkorlik qilinglar degan alal birri tavanu a ana shuning uchun sizlardan umid qilamiz inshaalloh karim butun respublika bo'ylab butun dunyo bo'ylab hisob raqamlari ochiladi qayerda bo'lsa ham inshaalloh karim xohlagan odam ehsonini sadaqasini qilib turadi alloh qabul qilsin bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vasalatu vassalomu ya robbiy bugungi juma namozimizni qilayotgan toat ibodatlarimizni ehson sadaqalarimizni ya robbi qabul ayla gunohlarimizni avf etgin bemorlarimizga shifoyi komil bergin farzand talablarga farzand ber ya robbi qarzga botganlarga najot ber ya robbiy hammaning nima muhtojligi bo'lsa ehtiyoji bo'lsa o'zing ijobat qil ya robbiy o'zing yordam ber ya robbiy jamoatimizdan rozi bo'l jamoatga fayz ber jamoatni duosini qabul ayla ya robbiy xizmat qilayotgan masjidga qarashayotgan ehson qilayotgan har bir bandangdan rozi bo'l parvardigor olam umriga rizqiga avlodiga ilmiga taqvosiga nuriga baraka ber ya robbil al alamin va ala va nabiyina va nabmvla muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain bi ya amin